Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana Majigar 906 buni o'rnatilgan. Lekin qiziqli yeri unda emas, qiziqli yeri buni ham ilib bosib turibdi buni. Ha. Gentrani ham, buni ham, ikkisini bir vaqtda ilib bosib turibdi yana. Ha. Bundan ham ikkisini bir vaqtda ilib bosib turibdi. O'zimni pultimni Gentra tushirib ko'rdim. Gentra tushirgan vaqtimda Gentradan ham chiqmay qolib ketdi. Ham o'zimnikini ham boshqatdan kelib tushirdim, ham o'zimnikidan ham qolib ketdi. Mana qaranglar. Mashina akamiz. Ha. Gentram yondi. Nexia'm yondi. Ana yoqda turganini ko'rsangiz mumkin. Ha. Ha, Gulistondan. Ha, bu ham yonib turibdi. Shunda shunday bo'lishi mumkinmi? Bir pult bilan ikki mashinani boshqarish mumkinmi shunda? Shun birisidan chiqib ketib, birisina tushishi kerak edi-ku bu. Nishatib bunday bo'lib qoldi bu? Nima bo'laysizlar? O'chiraman yana, ikkisi ham o'chadi. Mana o'chdi. Bu ham o'chdi. Ha. Ha. Buni ham ishlatib turibdi bir vaqtni o'zida. Men bu yerdan dursam точно ko'rinadi ekan, qaranglar. Ildim. Ana ochdim. Shunday bo'lib qoldi bu. Ikki mashina bir pult bo'lib qoldi.